Olayman uni. Qo'zg'alab tashladinglar hamma yo'qimi? Nima? Adashib ketdim. Adashmada. Uylanyapman. Uy. Mana. Siz to'yga to'yga deyaptimi? Ha? Baki. Uylanyapsan. Voy! Ha, ahmoq, sani xotining bor-ku. Uy, uchinchisiga. Zarar qilmaydi. Zarar qilmaydi. To'y. Bayram. Bayram. Uylanyapman. Zamoni to'yga aytgani keldi. Siz to'yga aytganiga. Начинается новая серия. Вот и Qolganlarga aytdi. Yo, ey. Ha, to'yini men eshitdim. Ha, men bu to'yinda xizmatda bo'laman o'shanda. Ha, sani to'yini qara mana, Ispanani xalqi ham eshitib qoldi. Ki bular xafa bo'lmasin, masxaravoz bizni to'yga aytmadi deb. Voy bola. Ayt, voy. Shuncha odamda aytib olib, Ha. ha, bularni qo'lini qanday to'kizaman? Ahmoq. Aytib qo'yaveradi, kelajak keladi. Ya, kelajoni keladi, kelajoni keladi. Ha? Aytib qo'y. Tagiga chiqtiring. Hurmatli qadrdonlar, soat ertaga 5:00 ga Mashhadga. Qozon, tovoq, kapgir, o'choq, yem, xashak, haligi o'zlari yeydigan narsalarni olib kelaverasizlar, bo'ptimi? Va xola, bizam kelinglar, cho'lingizni подружка qilib bir keyin ketasizlar. Ana aytib qo'ydim. Hammalarini aytib qo'ydim. Gap yo'q, gap yo'q, masxara olding. Ha, salomat bo'lgin. Hammani to'yga aytding. Hammani Ha, menga qara. Ha, bu shoshilib qolsam-da. Ey, ha, bu kelin bolani bizga tanishtirmading-ku. Nimasini aytasan? Voy. Biram nozik, biram nozik. Ah, ah, ah. Nima o? Ko'zingga qo'laman, qo'laman. U manga, sanga emas. Ha, uzr, uzr. Voy, biram nozik. Ha. Kilosini bilasizmi? Ha, nechi kilo? Zo'rg'a zo'rg'a 149,5 kilo. Katta. O'zing 70 kilo bola bo'lsang. O, menga qara, 150 kilolik xotinni boqishni o'ylayapsanmi sen? U yog'idan tashkil tortma. Nimaga? O'ziga qo'shib, uni butun grupamizni bo'g'ar ekan. Yo'q, ey. Ha, bilib Yo'q. Ha, zo'ridan yo'qsan. Ey, tepada ishlar ekan. Tep, tep, tep. O, juda baland. O, Puli ko'p, puli ko'p. puli ko'p. Qattiq ishlaydi. Ya mashinalari bor. Ya qo'sha-qo'sha biznesi bor. O, Haligi menga qara, birorta bir kattaroq magazinni xo'jayinimi? ya undan ham tepa. Undan ham tepa. Birorta bir bozorni xo'jayinimi? Ya puli ko'p, bizneslari bor. Yo, men unaqa joylarni bilmayman, lekin o'zi aytib qo'yaver. Qattiq ishlaydi. Bilmaysanmi? Bilmayman. Bilmasang bilib ol. Ha? Ana Isfona dehqon bozorini bilasanmi? Ha, bilaman bozor. Ana shunday katta eshigidan kiraverishda, Ha? chap qo'lda Aha. katta sariq budkada pivo sotib o'tirar ekan. Pivo puri, pivo puri. Ha, tamom.